mana bugun oltin vodiy mahallasida uh, zarafshon shahar oltin vodiy mahallasi fuqarolar zarafshon shaharining eng fidoy insonlari bilan mana shunday ajoyib bir shaharimiz obodonchiligi uchun hamkorlik ishlarini boshladik bugun mahalla raisi hamkorligda shahar sanitariya o'soyishtalik markazi bilan rahbar mahalla faollari bilan ichki ishlar bilan mana ekologiya qo'mitamiz bilan zarafshon shahar yigirma to'rt kanali bilan hamkorlikda ekologiya partiyasi hamda ekologiya partiya kengash deputati hamda mana ekologiya qo'mitasi eng fidoyilari bilan bugun zarashon shahrida ekologik madaniyatni targ'ibot qilish uchun mana bugun hamkorlik ishlarini boshladik albatta mahalladan har bir ish mahalladan obodlik mahalladan ko'ngildan boshlanadi deganlaridek xalqimiz orasida birinchi targ'ibot o'zimizdan bo'lishi kerak mana bilasizlar oltin odiy mahallasi yashil makon doirasida ishlar amalga oshirilyapti bog'cha hududdagi bog'cha maktabda targ'ibot ishlari juda yaxshi olib borilgan yashil makon doirasida juda ko'plab nihollar o'tkazildi nihollarimiz bugun parvarishlanmoqda mana atrof muhitni ko'rganda ko'rinib turadi bugungi maqsadimiz albatta zarafshon hududi juda bir toza ozoda <laughs> sarishta <laughs> manzil hisoblanadi shunga <Çünkü> qaramasdan xalqimiz <laughs> orasida ayrim holatlar ko'rish mumkin bu holatlar qanday mana chiqindi maskalar mavjud bo'lishiga qaramasdan chiqindilarni har joyda tashlab ketish holatlari uchrayapti shuning uchun bugun aholi o'rtasida ekologik madaniyatni olib borish tushuntirish ishlarini o'tkazish maqsadida mana shunday bir hamkorlik ishlarini tashkil etdik albatta oltin vodiy mahallasi mana obodonlashih ishlarini juda yaxshi chiroyli olib borganlar mana ikki tomon ikkita manzarani ko'rish mumkinda mana buni ham bir xalqimizga aytib o'tishimiz kerak mana bir xonadon oldida qanday bir chiroyli ajoyib gullar ochilib turibdi shu yerda yashayotgan insonlar bir e, prezidentimizni bugungi kunda olib borilayotgan siyosatlarni ekologiya nima ekanligini anglagan holda mana gulzorga aylantirgan bo'lsa ikkinchi holatda mana ko'rib turganimizdek e, manzara albatta bundan inson tashvishga tushadi bolajonlarimiz ko'rib turadi bu narsani agarda mana shu yerda qo'shnilar ham kelishi bir chiroyli bir bog' yaratganda bu hammamiz uchun bir ekologik foyda ekanligini anglab olish mumkin mana hudud bo'ylab nazorat o'tkazilganda mana bunday bir holatga duch keldik bu quduq u'ztelekomga qarashli deyapti mutaxassislar mas'ullar ichi mana axlat chiqindilari bilan to'yilgan nomadkor bir qandaydir bir noxush holatda bir buni og'zini yopish kerak buyerda deyarli uncha ish talab etilmaydi lekin bu yomon holat mana shu holatni oldini olishimiz kerak bo'ladi сэто должен смотреть mana chiqindixonalar ko'zdan kechirilganda bizni zarashon shahar chiqindilarni olish uchun mas'ul breжливость korxonasi xususiy korxona o'z <laughs> vaqtida axlatlar olinyapti shunday bo'lishiga qaramasdan ozgina sanitariya mana sanitariya osoylishtirlik markazi xodimlari ham albatta bunga e'tibor qaratishlari kerak bo'ladi deb o'ylayman chiqindi qutilarni hozir shahar hokimimiz mana nimaga qo'yganlar byudjet orqali yangi chiqindilar olib kelish uchun rejalashtirgan ishlarimiz bor ammo aholi MM tomonidan mani e'tirozim aholimizga bo'ladi mana shu chiqindilarni yashikka tashlaganda mana shunday noxush holatlar kelmaydi bu albatta xalqimiz orasida ekologik madaniyatni kuchaytirish uchun yanada hamkorlikda ishlarni olib borishimiz kerak deb o'ylayman marhamat mana yashik to'lgan bo'l atroflariga мусор l uni tushunsangiz bo'ladid odm yashik bo'sh bo'lab turib mana bunday ahvol bo'lishtola bo'lgantushganku tushgandan keyin tushgandan keyin tagini tozalab olib ketmayapti buni olgandan keyin olgandan keyin hamma joyni tozalab dezinfeksiya ishlarini qili endi unga obodonlashtirish ham manimcha atrofni tozalash boonlashir kasallik endi u kishini ham chaqirtirgandik u kishiga demak tavziya berlgani uchun bugun ishtirok etolmabdilar albatta man deputat sifatida u kishiga bugun so'rov xatni jo'nataman buni ha okay. endi mana bu axlat chiqindilarini o'zini nimasi borda <laughs> o'rtoq rais bizar uni yaxshiusham aholi uni tushunmayapti shu hozir bu axlat chiqindilari unga tegishli emas daraxtlarni hozir b qolmaydi to'g'rimi lekin daraxtlarni buyer obodonlashtirish xodimlari ketirib tashlaydidi uni masalan man yo bir cherak fuqaro ketib tashlamaydi traktori analari bor olib ketish kerak bu uni buyoqa joyia ham shu yerga i obodonlashtirish xodimlari ham shirib tashlash kerakmi texnikasi o olib chiqish kerak ular an haqqi bu yo'q umuman yaroqsiz yaroqsiz bo'lib qolgandaumuman yrmabalki mana buisini ta'mirlab qo'yish ham kerakdir mana ozgina ta'mirlansa manimcha shirkatlarimiz yo boshqa almashtirishga hozir hokimimiz mana sessiya oxirgi sessiya ellik birinchi sessiyada ham shu masala ko'tarildi almashtirish uchun hozir open byudjetga albatta bular qo'yilgan xalqimiz birgalashib mana yutib olsak konteynerlar almashadi lekin

нормально fuqarolarimizni ham ozgina ekologi madaniyatini oshirishni so'raymiz fuqarolarimizdan bunaqa qilib chiqindixonani orqa tomoniga h chiqindilarni tashlab ketmaslik kerak maxsus konteynerga tashlab ketish kerak bu ko'rgan ko'zga xunuk holat tasavvur qilib turibdida bu yerda xunuk holat bu yerda alaykum yaxshimisizlar <Sessimus> sog'liqlaringiz yaxshimi qo'mitasidan shu sanitariya osoyishtalik markazi saqlash sanitariya ooy saqlash shahar markazidan ekologiya partiya deputatlari hamkorligida mana zarafshon shahar yigirma to'rt kanal bilan hamkorlikda hududni aylanib yuribmizda juda toza mana joylari ko'kalam muzoshlashtirgan lekin mana shu yana bir insonni nimasi tabini xira qiladigan narsa bolajonlarimiz tashlagani kattalar tashlaganmi chiqindilarni o'z manziliga yashiklarga qutlarga tashlamasdan atrofga tashlab ketish holatlari juda ko'p uchrayapti shuning uchun iltimos bo'ladim mana yosh oila ekansizlar farzandlaringizga bir chiqindlani chiqa tushuntirish kerak yoki ko'rganlaringizda nima uchun xorijiy davlatlarda bugun mana rivojlanib ketayotgan xorijiy davlatlarni ko'ryapmiz rivojlanishini sababi nimada u yerda insonlar bir birini tarbiyalaydi bittagina bolacha musor tashlayotgan bo'lsa ketidan ikkinchi kishi bor bolajon san buni tashlama chiqindiga tashla yashikka tashla deganda bir bir birimizni tarbiyalashga kiradi mana shu payda bizlar rivojlangan o'sha yangi o'zbekistonni qurib bilamizgun mustaqilligimiz o'ttiz bir yilligi oldidan mana biza hamkorlikda hududni tozaligini o'rganib yuribmiz albatta bizni zarafshonimizda juda ko'plab yangi amaliy ishlar olib borilyapti mana hokimimiz tashabbuslari bilan mana shu fidoyiy insonlar bilan endi aholimizni ham ko'proq mana shu ekologiyk madaniyatini oshirish uchun targ'ibot ishlarini olib boryapmiz maktab rahbari sifatida maktabga mana o'sha ikki ming yuzta tahsil olayotgan o'quvchilarimga o'rgatganman baribir ota onani bergan tarbiyasi boshqacha hislanadi shu shuning uchun sizlardan bugun biz chiqdik iltimos va talab mana o'sha yon atroflarni chiqindilarni tashlamasin bitta o'sha qora paketga chiqindi chiqaradigan selafan borku qirq yil u ekan mana bir bar tushsa chirib ketadiku u chirimaydi u qirq yil biza kelajak avlodimiz uchun toza ekologik sof mana shu o'zbekistonga yetkazish uchun hammamiz hamkorlikda ishlashimiz kerak deb bugun targ'ibot olib boryapmiz rahmat <laughs> endi hozir mana bu shu sizlarni uylaringizni oldidagi chiqindini ko'rganimizda yashik bo'sh turibdida atrofi мусор orqa tomoniga kiyimlarni tashlab ketganlarda bu oldin ham bir shuni anava qildik o'zimiz hamayib nima qilib bu mana kamchiliklar masalan bor bo'ladi bo'lmaydi emas yashiklar <laughs> to'lib qoladi olmaydi unagi paytga tushunsa bo'ladida atrof to'lib ketgan iloji yo'q boshqa tashlashgan joyi yo'q dsa hozir bo'sh turibdi. shu narsalarni hozir ko'rib замечание nima qilib endi mana mana fuqaolar ham edi. <mile inside> ayti <Zanoti> narpayt kelib turib endi bu mana shu bugun tadbirni o'tkardik shu bo'yicha to'xtamasdan har bir mahalla raislari ham o'zlari mana shu dom nimalari bor domkomlarg chaqirib bir tushuntirish ishlari olib borsalarshunga endi mas'ulligini oshirish kerakda aytib borish kerakaytganda bir birimizni tarbiyalashimiz kerak to'g'ri tarbiyasiz emasmiz lekin tarbiyalash deganda o'sha madaniyatni rivojlantirishimiz kerak mana bizga keldik hozir to'rt kishiga biza aytdik o'sha narsani siza qo'shningizga aytsangiz farzandlaringizga aytsak ular o'zini o'rtoqlariga aytsa ko'payib ketaveradi targ'ibot shuni orqasidan ko'p bo'ladi o'shaning uchun qancha ko'p odam bilsa shuncha ko'p odam e'tiborli bo'ladi konteyner видел тамуже konteyner opa bujetga qo'yilgan hozir bo'ladi dedilar gap bu temada ketmayapti tusundim konteer o'girab hozir mana g'ijmayib qolgan konteyner bo'lsa ham pustoy turibdida shu lekin siz orqa tomonga o'tib qarasangiz orqa tomonga otib qarasagiz musorni ko'rasiz qarang odamlar ytib tashlagani yerga chiqarib tashlagan endi qaysi chiqargan endi bu tomondan keladi nima keladiz shu uchun chiqdik chiqdikm odamlarni madaniyatini oshirish ekologik madaniyatni oshirish kultur ekologiyani man siz domo sifatida shu fuqarolarga yoshi kattalarga tushuntiring bolalaringizga tushuntirish biza o'zimiz guvoh bo'lganmiz paket olib boradilar shunday мусор ya yoa bo'odamlar ketadi yashiga tashlmayd а то ты объянешь детямка каt ayolsan dedi manau sizga yana shuni ham kerak потому что bu yerda kamera turibdi qarab turibdi hozir shahar hokimimiz open byudjetga yangi konteynerlar olish uchun pul mablag' aratio'labi u ham yechimi to'plam yechilmayk masala yechimi to'piladi yechimi topilmaykon masala madaniyatni rivojlantirish xalqimiz mana shu bu targ'ibot eng asosiy asosisi birkirib shtraf qilsaqilmaydi to'g'rimiz key ukaha isming nimao omadjon omadjon yasha o'g'lim san mana xalqimizni bir kelajakdagi yoshimiz yoshlarga <laughs> berilgan imkoniyatdan foydalanib <laughs> mana shunday chiroyli tadbirkorlik markazi ochibsana qarang yaxshi qara bunga nima yetii obodonlashtirish ishlarini juda zo'r qilibsizlar ota onanga rahmat o'g'lim qolganlarga mana shu madaniyatni беедк ham qilingan mana chiroyli qilib hammasini oshular o'zlari qilyaptilar mana bu tomoni mana bu огородr ham sizlarga tegishlimi chiqindilarni silar olibsizari tozalapszlarmi ha keyin iloj boricha hozir biza o'sh bular bilan hamkorlik nima qilayurmiz shu chiqindilarni odamlar xohlagan joyga tashlab ketyapti maxsusisl o'shani ytib мусорga o'zi kerakli joyga tashlaa o'beklar mana nima deydi nazorat qilib aylanib yurmiz mutaxassislar bilan ekologiya qo'mitasi sanitariya o'sshta markazi sanitariya talablari ham zo'r hamma talablarga mos keladida mana tadbirkorlar shunaqa qilib o'tirganidan qolgan tadbirkorlarimiz bor magazinlar bor hozir <muchos> yana biza ko'rib kelyapmiz qaramagan atrofidagi o'simliklarni olmagan o'sha chiqindilarni olmagan joylar sizlarga rahmat shuni shunday holatda saqlab mana motivatsiya qolgan tadbirkorlar sizlardan motivatsiya o'rnak o'lsa arziydgan ishlar qilingan ekan juda zo'r mana hozir ko'ryapsizlar bu yerda 3 ta dom uchun qo'yilgan musir. Endi konteyner konteynerga endi 3 ta dom uchun bitta konteyner kamlik qiladi bu yerda har bir dom uchun bittadan konteyner 3 ta konteyner bo'lganda mana bu konteyner to'lib mana budi oyoq ostiga mana bu atrofiga mусорlari tashlamasdi juda achinarli ahvolda shuni ham inobatga oliu konteynerlar ham hammasi bunday bo'lganda haqiqatdan yarsiz siz mana o'sha nimaga nechi marta murojaat qildingiz bu yerda dmak брежвость nimasi tashkilot tomonidan qilinyaptiбеж tashkilot tashkilot a ha u tadbirkor o'shaning uchun bizlar bu konteynerlar shu holatlar yuzasidan sanitariya osoyishtalik markazi hokim hokimga prokuraturaga biza o'ziga bir necha bor xat chiqarganmiz lekin aribir xulosa natija bo'lmayapti shu uchun murojaatlar bugungi kunda ko'payib ketganligi uchun mana bugun mana shu hamkorlik reyding o'tkazilyapti biz o'ylaymizki demak mana shu ishlar natijasini topadi bir yaxshi xulosa bo'ladi ko'p yuqumli kasalliklar asosan mana shu chiqindi chiqindidan tarqaladi chiqindi olingandan keyin dezinfeksiya ishlarini qilinglar deb necha marta aytildi lekin tomonida xalqimiz bunu... orasida ham s targ'ibot ishlarini kuchaytirishimiz kerak hurmatli rais opa demak xalqimizni ekologik madaniyatni kuchaytirish uchun domma dom bir qanaqadir ekologik partiya bilan birgalikda mana nima deydi bir targ'ibot vositalari yuzasidan plakatlar ilishimiz kerakmi yoki shu yerga bitta işte plakat ilib mana ekolgiya madaniyatni kuchaytirayli degan bir shior ilish kerak mana shunaqa bir targ'ibotlarndi albatta sizlar tomonidan bizlar tomonidan bir tashkily ishlar amalga oshirish kerakdaendi bu to'lgan atrofiga qo'y odamlko'zi tusha joyla qimasa birinchi o'rinda ekologiy madaniyat balkim ren ham ayb yo'q chiqar kecha мусорыi olgani bugun yana shu holatga kelib qolgandi sababi konteyner yetishmaydi kam assalomu alaykum yaxshimisiz endi bu yera emas, omaydeymiz oloendi ozgina xalqimiz tomonidan ham ekologik madaniyat kuchaytirishimiz kerak kerakda hurmatli fuqarolar ham Yo'sh, yosh bachachalarni qo'liga beryapla aslida bu eshik yopiq turib u yoq tomondan tuneldan мусор tushish kerak nima qilyapti Yerni oltida mana bu yoqdan keltirib tashagandan keyin o'zimizga o'zimiz qilyapmiz buni mana shuncha mana bu yerda o'tirgan fuqarolar hammasi nechi marta siz aytganingizdak o'sha bitta korxonaga bugun aybni yuklab qo'yishimiz <muchrosus> ham yaxshi emas adolat han bo'lmaydi marhamat siz nima deysiz gapiring <gara> ham fikrlaringizni ayting kani endi мусор masalasiga kelsak hay bu mусор hamisha shu ahvol u orqa domdan keladi bitta dom bo'lgani bilan o'zmizni dom bo'lsa hay qilish mumkin orqadan ham keladi uchinchi dom o'shalarga bitta konteyner qilib bersin nariroqqa отдельно tashlasa bunchalik bo'lmasligi mumkin demak konteynerni taklif beryapsiz konteynerlarni ko'paytirish kerak keyin bitta bizorqamdir shu yoqqa tashlaydi bu yoqqacha kelmaydi kemaydi yangi hokimimiz rahmat mana akvaparklar qancha yangiliklar mana yo'llar yangirayapti rahmat unsi uchun yaxshi ishlayapti xalq minnatdor bu narsa uchun mana shu мусорga ham bitta bizaga iltimosimiz sizga bitta suv qu'yib bersin suv bir yuvib yuborishga orqasinitabu kishi anshuni qiilayuvis yuvib tozalasak unchalik bo'lmaydi endi xalqni baribir ushlash kerk birinchi tala olib kelib faxr bilan to'kadida btrubadan tashlamaydi ana shulardan endi baribir hammaga qarab o'tirolmaysiz bu yerda orqadan ham keladi 3 uchinchi dо qilsin jamoatchilik nazorati ham shu uchun mana shuncha insonlar o'tiribmiz mana o'zi ommaviy axborot vositalarida yurazarafshon zarafshon 24 kanalimiz albatta bu ijobiy hal etiladi shuncha ishlab bo'lgan joyda bu ham o'zini natijasi shu bitta suv qilib nima qilib bersa yuvib yuboradi orqasini biza takliflarimizni yetkazamiz shahar hokimligiga sizlarni murojaatlaringiz haqli rio yo'q albatta yechimini topadi rahmat jamoatchilik nazorati jarayonida bir narsani guvohi bo'ldik mana xalqimiz tomonidan shunday chiroyli ajoyib bir ish tashkil etilbdi tomchilab sug'orish bo'yicha rahmat mana shu kim shuni tashkil etgan bo'lsa ham bu ham bir ekologiyaga xalqimiz qo'shgan hissasi hisoblanadi van o'ylaymanki buni hozir ko'rsatayotganimizdan maqsad qolgan aholimiz ham mana shuni ko'rib mana shunday ishlarni amalga oshirsak zarashon shahrimiz bundan da gullab yashnaydi sog' bo'ling hududni aylanish jarayonida yana bir shunday bir nimaga duch keldik mana bu boarkanku mana o'zimiz fuqarolarimiz tomonidan mana rais aytayapti, o'z qo'llari bilan mana shunday chiroyli yashil makon doirasida bog' tashkil etilgan man o'ylaymanki yillar o'tib bu daraxtlar o'z nimasini ko'rsatadi mana shu yerda yashayotgan aholi mana shundan foydalanadi unumli havo toza bilan bolajonlarimiz soyada o'tirib o'ynaydi dam oladi mana shunday bog'lar ko'paytirishimiz kerak bu albatta namunali deb bilamiz mana namuna fuqarolarimiz o'zlari qilgan bugun kanalimiz buyerga murojaat kelgandi ikkinchi kichik tuman yigirmanchi uy oldida daraxtlar qurib yotibdi yosh bolalar o'ynashadi sinib tushishi şu mumkin shuni kanalga yoritib berishingizni so'raymiz deb murojaat qilgan ekanlar ma hozir obodonlashtirish xodimi shu yerdalar mas'ul xodimlar bilan birgalikda daraxtlar mana shu shuni nazarda tutganlarmi endi kesishsi agar shuni muammoni bartaraf qilib kesib tashlasalar yaxshi bo'lardi rasib qisa ertagi o'ziga muammoiz moshinalarni yertib hammasini oldirib turaman ertaga jchli nazoratila shahar orxon aka ham aytib ket bo'ldi <imit> bo'ldi bu narsani просто man bu yeram manaaman b o'zlaringiz bilasizl to'g'risi ani bu yerda masalan tozalatib qo'y bu inson menga aytdiki men o'zi bilar qanday mana ed ham endi bir obod qilyapmiz meniki maniki shukr yaqinda nasib beram bitta bir domdailar bir bir biriga bir ahil bo'ladi yaxshida bu xursand bo'lib narsadasuv keldi maniki bu yerdan suv olibk mank turib e qolgani xarajtyerda o'tirib katta yoshi katta insonlar o'tirgan paytga bir har bir kishi o'zini oilasiga farzandlariga tushuntirish ishlari bo'lsa oh. chiqindini olib borib maxsus idishga oh, tashlab bir besh metrda uyoqdan turib otyuborma deb mana shuna tushuntirishishlari h olib borishda siz targ'ib qilsangiz siz manga man sizga bir birimizga ana shunday odamlar hammasiga aytsa shaharga ozgina ekologik shakllanadi shuning uchun mana a tushyapti maniki yana qilyapti shirkat ham shukr qo'ldan kelgancha yordam qilayapti qolgani endi u hammamiz ham birlikda iloji yo'q bu nars birlik qilib qiy belgii kpayishi kerak mana bu yoqlarga truba bu yoqlarga <laughs> <sus> tortik domlai tagiga izlagan imkon topadida shu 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 izlagan imkon topadi ertanib uylagan mehnat qiladi endi masalan mana qarilar tushab yerga o'tiradi mana chiroyli bo'lyapti to'g'risi hatirganga baraka tosi qilai o'tiradi shuning uchun man domdagilar bilan endi qonni u yog'idan bu yog'idan endiam yordam qilib sherkata yordam qilyapti nima im ommaviy axborot vositalari youtube kanali orqali ko'rasiz o'zingizni mana xalq ham ko'rsin qolganlara xulosa qilish kerak shu narsalardan siz namuna xalqimiz uchun bugun qahramon desak ham bo'ladi prezidentimiz bugun yashil makon rasida qancha loyihalar amalga oshira ozgina mevasi boshlanishi siz ko'rdingiz ko'ringi bugun ko' obod qilaylik deb shuning uchun obod qilyapmiz endi nasib bo'lsa bu yilga kelsangiz nasib bi'lsa mev ayimat to'rtinchi kichik tumanga o'tdik jamoatchilik nazorati mana o'yingohga nazar soladigan bo'lsak hozir rais aytyaptilar shirkat tomonidan shunday ajoyib ishlar amalga oshirilgan mana konteyner yashikchalari juda bizga ma'qul kelgani konteyner yashikchalari qo'yilganligi mana shunday o'yingohlarni ko'paytirib mana shunday yashiklar o'rnatilsa yana bu ham bir madaniyatli belgisi hisoblanadi hudud bo'ylab yurganimizda hududda obodonlashtirish ishlari yo'lga qo'yilgan bo'lsada qurgan daraxtlarga duch keldik albatta mutasaddilar biz bilan birga bular o'z joyida hal etiladigan masalalar deb <laughs> <laughs> o'ylayman mana hurmatli obunachilar ko'rib turganingizdek shu mutasaddi xodimlar deputatlar bilan hamkorlikda mana shu targ'ibot tashvihot ishlarini olib bordik videodan xulosa chiqarasiz degan umiddamiz albatta shahrimiz tozaligi uchun har birimiz mas'ulmiz bi tashkilotidagi kamchiliklar obodonlashtirishdagi kamchiliklarni mutasaddi rahbarlar nazoratga olgan holda bartaraf etadilar degan umiddamiz va sizlar ham shu qo'llab quvvatlagan holda shahrimiz tozaligiga o'z hissangizni qo'shing barchaga саламат salomat